يا نفس إن لم تغفري لا تجزعي. Allah sizga muhtoj emas birodarim. Allah menga muhtoj emas. Allah bizlarga muhtoj emas. Va biz buni anglab yetishimiz kerak. Mana shu bizning aqidamizdir. Ibodat qilganingizda kamtar bo'ling. Ibodat qilganingizda hech ham mag'rurlanmang. Ibodat qilganingizda hech qachon kibrlanmang. Chunki bilingki, har bir ibodat vaqtida siz joy namoz ustida faqat uning rahim shafqati hidoyatingizda turibsiz. Faqat uning rahmi ila. Faqat uning rahmi ila men bu yerdaman deng. Qilgan amalingiz, harakatingiz tufayli emas. Va shu narsani eng chuqur ishonchingiz bilan, aqlingiz bilan, tafakkuringiz bilan bilingki, Alloh butun borliqni yaratguvchisi, yagona podshohidir va u hech kimga muhtoj emasdir. Ha birodarim, u hech kimga va hech narsaga muhtoj emas. Butun atrofingizdagi ko'rib turgan narsangiz bugungi kunda musulmonlarning yuragida juda kattagina qo'rquv bor. Kofirlarga nisbatan bo'lgan qo'rquv, g'arb davlatlarga bo'lgan qo'rquv, urushlardan bo'lgan qo'rquv, qonun-qoidalardan bo'lgan qo'rquv. Yoki yo'qmi? Ammo Alloh azza va jalla hech vaqoga muhtoj emasligini anglash mana shu masaladir. Vallohi aziz birodarim, men Allohga qasam ila aytaman, siz o'zingizga kelib olishingiz kerak. Ishonchingizni, iymoningizni komil qilib olishingiz kerak. Vallohi, mana shu dunyoda yashayotgan, yashab o'tib ketgan va keyin shu dunyoga kelib yashaydigan bandalarning har biri, vallohi har bir odam zot, har bir jin, mana shu yer yuzida yuradigan har bir jonivor, samoga parvoz qiladigan har bir qush, Alloh azza va jallaning dengizi okeanlarida suzadigan har bir baliq, vallohi har bir qarash yer, har bir davlat, vallohi o'zining har bir hukumati bilan va bor qurolli kuchlar armiyasi bilan, o'zlarining barcha qudrati bilan, o'zlarining barcha fan texnikasi bilan va barcha pullari, boyliklari bilan, barcha yangi tadqiqotlari bilan hammasi bittasi ham qolmasdan har bir mamlakat, har bir daraxt, har bir qarish tuproq, har bir tog', har bir daryo, har bir okean, barchasi, har bir yulduz, vallohi har bir quyosh, har bir oy, har bir yagona planetalar, har bir farishta, million, trillion, billionlagan farishtalar, hammasi bittasi ham qolmasdan, Mikoyil, Jabroil, Isrofil, Azrail alayhissalomlar, ha, barchasi, birinchi qavat osmon, ikkinchi qavat osmon, uchinchi qavat osmon, to'rtinchi qavat osmon, beshinchi qavat osmon, oltinchi qavat osmon, yettinchi qavat osmonlar va ularning ustini o'rab turgan samolar, hattoki Allohning arshini tutib turguvchi farishtalar, bularning hammasi vafot topadi, hammasi o'ladi, hech bir narsa qimirlamas, to'xtamas, hech narsa berilmas, olinmas, hech narsa parchalanmas, sinmas, hech narsa ko'tarilmas, hech narsa yerga botmas, hech bir jonzot manfaatli bo'la olmaz, magaram Allohdan bo'lak. Va buning yagona haqiqati faqat sizning iymon to'la qalbingizdadir. Har bir maxluq, har bir narsa o'ladi. Magaram Allohdan boshqasi. Alloh hech kimga va hech narsaga muhtoj emasdir. Payg'ambarlarga ham, farishtalarga ham, jinlarga ham, makonga ham muhtoj emasdir. Biz unga muhtojmiz. U Al-Hayyul Qayyum, hamma vaqt qoyimdir. U barhayotdir. Siz bo'lsa aziz birodarim, men ham tirikman, bundan nima farqim bor? Men ham yashayapman-u dersiz. Ammo sizning tirikligingiz u zotning borligiga bog'liqdir. U avvaldir va oxirdir. U Allohdir. Al-Malikdir. U podshohdir. Qiyomat kunining yagona podshohidir. Har bir narsa o'z yakuniga yetganida, qachonki Alloh har bir tirik jonni yo'q qilishga amr etganida, har bir insonni, har bir jonivorni, har bir jinning o'limiga hukm etganida, har bir farishtalarning jonini olganidan so'ng, qachonki butun borliqda Allohdan boshqa hech bir tirik jonzot qolmaganida, shunda Alloh hayqiradi. Qani o'sha podshohlar?
ularning zurriyotlari qani? Alloh hayqiradi, qani o'sha zolimlar? Qani o'sha zo'ravon gangsterlar? Qani o'sha o'zicha bir narsaman deb yurgan yigitlar? Qani? Qani? Qani o'sha farzandlar? Alloh chaqiradi, hayqiradi. Birodarlar, va yana Alloh so'raydi. Bugungi kunda mulk egasi kim? Kim ekan? Kimga tegishli ekan mulk? Hech kim javob bermaydi. Shunda Alloh o'zi javob beradi. Bugun faqat yagona Alloh tirikdir. Bar hayotdir va barcha mulk faqatgina unga tegishlidir. Ha, unga tegishlidir. Kimga tegishli ekan mulk? Hech kim javob bermaydi. Shunda Alloh o'zi javob beradi. Bugun faqat yagona Alloh tirikdir. Aziz birodarlar, sizlardan bir narsa so'ramoqchiman. Sizlarni nima Allohdan uzoqlashtiryapti? Nima ekan u sizlarni Alloh haqida eslashga qo'ymayotgan? Yana bir nima so'rasa, Alloh biror marta bo'lsa ham sizlarni yolg'iz tashlab qo'ydimi? Bir marta bo'lsa ham Alloh sizlarni o'z holingizga tashlab qo'ydimi? Qur'onda Alloh azza va jalla o'z kalomida aytadiki: "Ey bandalarim, nima sizlarni meni eslashdan to'sib qo'ydi? Sizlarni nima Alloh yo'lidan borishdan adashtirib qo'ydi?" Alloh Qur'oni Karimda: "Ey mening bandalarim, sen bu olamda yo'q eding-ku. Buni eslash payti kelmadimikan?" deydi. "Sen hattoki esla olmaysan. Sening isming ham yo'q edi. Sen hattoki yaralmasingdan oldin vaqtlar bo'lgan." Alloh aytadiki: "Men sizlarni yaratdim. Men o'zim yolg'iz sizlarni yaratdim. Bir lahta qondan. Bugun kunda insonlar o'zicha bir nima bo'lib olishgan. Allohu akbar. Ey birodarim. Ey birodarim, qanday yaralganingni, qanday yaratilganingni nahotki unutgan bo'lsang. Alloh sizlarni bir lahta qondan yaratdi. Endi aldanib qolmang, chunki cho'ntagingizda birozgina pulingiz borligiga yoki bitta chiroyli mashina minib olganingizga Alloh: "Men sizlarni bir lahta qondan yaratdim" deyapti. Ya'ni sizlarning boshlanishingiz bir nutfadan edi. Ha, birodarim. O'zlarining yuraklarida g'ururi va kibri borlar uchun, Alloh menga qarz deb o'ylayotganlar uchun, Alloh uchun, ibodat uchun, mening vaqtim yo'q deyayotganlar uchun. Aziz birodarim, shunday vaqtlar bo'lgan ediki, siz hech nima emas edingiz. Ha, siz hech nima emas edingiz. Siz mavjud emas edingiz. Siz bir lahta qon, nutfa edingiz.